Assalomu alaykum. Доставка ngizni olib kelgandik hozir. Yana urdimi? Qiynalyapsan. Men aytganimni qilganingda hozir bu holga tushmasding. Uydami? O'zim gaplashaman. Yo'q, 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 Och. yo'q, kerak emas. Qo'yib yubor Yo'q, qo'limdan. yo'q, kerak emas. Iltimos, yo'q, unaqa qilmang. Nega qara, ey? Dada, kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Ayamnimi, menimi? To'g'risini ayting. Voy, ona qizim, albatta sizni ko'p yaxshi ko'raman. Menga qara, ikki qulog'ingga ham quyib olgin, tushundingmi? Qizimga qo'lingni uchini tekkiza ko'rma. Sendan ko'ra ko'proq men uni yaxshi ko'raman. Tushunarlimi tovuq miya? Qiz tug'ding degani bu, o'zingga kundosh tug'ding degani. Qochanaqa? Ona qizim meni.